O'zbekistonda koronavirus bilan xastalangan 70-80% bemor holatni yengil o'tkazayotgani haqida ma'lumotlar berilyapti. O'lim ko'rsatkichlari esa ayrim mamlakatlarnikiga nisbatan ancha past, va lekin bu xotirjamlikka berilish kerak degan emas. Aholini vaksinatsiyadan o'tkazish bo'yicha taklif tayyorlansin deb prezident topshiriq bergandi. Bir hafta ichida qilinishi kerak edi bu ishlar. Adashmasam 18 ta mamlakatda koronavirusga qarshi kurashish uchun vaksina ustida ishlashyapti va eng bugun ko'pchilikni xursand qilgan yangilik bu, demak, Rossiya Federatsiyasida tayyorlangan vaksina tajribadan o'tdi, rasman tasdiqlandi. Bu haqda aniq batafsil ma'lumotni bizga hamkasbimiz Timur Rajabov gapirib berishi mumkin. Xorijiy yangiliklar bilan birga. Assalomu alaykum, Timur. Assalomu alaykum, markaziy studiyadagilar. Dunyoda birinchi bo'lib koronavirusga qarshi vaksina bugun ertalab Rossiyada ro'yxatga olindi. Rossiya Sog'liqni saqlash vazirligi u yuqori samarali va xavfsiz ekanligini ma'lum qilgan. Mamlakat prezidenti Vladimir Putin hukumat a'zolari bilan yig'ilishda menga ma'lum bo'lishicha bugun ertalab dunyoda birinchi koronavirus infeksiyasiga qarshi vaksina ro'yxatdan o'tkazildi. Bilaman, u yetarli darajada samarali ishlaydi, barqaror immunitetni shakllantiradi. Takrorlayman, barcha zaruriy tekshiruvlardan o'tdi deb aytib o'tgan. U koronavirusga qarshi vaksina ish olib borganlarga o'zining chuqur minnatdorchiligini bildirgan. Shuningdek, Rossiya yetakchisining qizlaridan biri koronavirusga qarshi ushbu vaksinani o'zida sinab ko'rgan. Hindistonning Maharashtra shtatida yashovchi fuqaro ikki boshli zanjirsimon ilonga duch keldi. Atiga 11 santimetr uzunlikdagi bu gazanda o'ta zaharli hisoblanadi. Mutant ilon videosini o'rmonchilik xo'jaligi xodimasi o'zining Twitterdagi sahifasiga joylashtirgan. Uning aytishicha, bu boshqalardan ancha zaharli hisoblanadi. Uning zahridan omon qolgan taqdirda ham insonning salomatligiga jiddiy zarar yetkazadi. Odamni o'ldirish uchun bu ilonning 40-70 mg zahari kifoya qiladi. Vaholanki, kattaroqlari bir chaqishda 3 karra ko'p zahar socha oladi. Lekin bu darajada zaharli emas. Xitoyning Guanjao shahrida egasi sotishdan bosh tortgan uyini aylanib o'tgan mos qurib bitqazildi. Mahalliy ommaviy axborot vositalarining xabar qilishicha, shahar rasmiylari uy egasidan yerni sotib olishga 10 yil davomida harakat qilishgan, lekin buni uddasidan chiqa olishmagan. Shu sababli loyihaga o'zgartirish kiritilgan va uy 4 yo'lakli ko'prikning o'rtasidagi chuqurlikda qolgan. Uy egasining mahalliy jurnalistlarga bildirishicha, unga morg yaqinidagi uyga ko'chib o'tishni taklif qilishgan. U esa bunga rozi bo'lmagan. Boshqa manbalarga ko'ra, u yer uchastkasi evaziga 4 ta kvartira talab qilgan yoki juda qimmat narx aytgan. Qayd etilishicha, uy egasi yangi sharoitlarga ko'nikkan va o'zini yaxshi his qilmoqda. Xitoyda bunday holatlar ko'plab uchrab turadi. Quruvchilar smetaga o'zgartirish kiritishga majbur qiladigan uy egalarini mixlar deb atashadi. Bunday uylar sayyohlarni o'ziga jalb etadi. Mahalliy ommaviy axborot vositalari esa uning taqdirini kuzatib borishadi.